assalomu alaykum hammaga do'stlar yaxshimisizlar bugungi dars sizlar bilan youtubeda qanaqa pul ishlash va monetizatsiyani qanaqa yoqish где то mana shu youtubeda mingta pоdpiсчикdan keyin monetizatsiya yoqadi deydigan odamlar bekor gap bu mingtadan te keyin yoqilmasligi ham mumkin chunki sizlar youtubeni qoidalariga rioya qilmayapsizlar birinchi qoida to'rtta qoida bor youtubeda birinchi qoidasi kimdir birovni o'zi videosi bo'ladiyu masalan mani videoyimni oldingiz man video Ma sizga ruxsat bersam ham mani videoyimni qo'yaver deb ruxsat bersam ham baribirga ham youtube uni qabul qilmaydi u mani mulkim deb hisoblanadi mani mulkim siz qo'yib olsangiz sizni videoingiz reyga chiqishi mumkin lekin undan pul topolmaysiz laykdan ham boshqasidan ham ko'ryapsizlarmi youtube qanaqa haqqoniy ishlangan siz o'ziz video olib strim qilib mingta подписчик yig'ib keyin yana mingta podpischik yig'ib bo'lgandan keyin bir yilda sizga videolariizi to'rt ming soat ko'rilishi kerak uni творheskiй anaqa youtube приложениs bor uni sizga chat qilasizlar uni ichiga kirganingizdan keyin nechi soat ko'rilgani ko'rinadi sizni kanalizda o'shani bilib olasizlar keyin bitta videogiz sizni uch yuz ming to'rt yuz ming video bo'lsa agar prosmotр bo'lsa u videongizni yana bitta odam qo'ygan bo'lsa uni taqqoslaydi youtube mana bu uch yuz ming просмотр qachon qo'yilgan mana bu yuz ming просмотр qachon qo'yilgan deydi agar sizniki yuz ming bo'lib turib undan kam bo'lsa ham siz undan bir kun yoki bir soat oldin vaqtli qo'ygan bo'lsangiz ham u sizni mulkingiz hisoblanadi chunki butun youtube bo'yicha bitta dona siz birinchi qo'ygan bo'lasiz u demak sizni videoingiz bo'ladi o'shandagina siz monetizatsiyani yoqib o'sha videongizdan pul ishlashingiz mumkin bu birinchi qoidamiz hech kimdan video olib qo'ymaslik bu bizani qoidamas bu youtube chiqargan qonun keyinchi qoida kayda... keyinchi qoidani bilishimizdan oldin bitta narsani aytishim kerak agar sizlarni kanalinglarda o'zinglar olmagan video videoiglar yoki boshqa blogerdan chopib qolgan videoglar bo'lsa to'g'riq aytganda uni olib tashlanglar qancha prosmotr yig'gan bo'lsa ham siz undan pul ishlaolmaysiz наbarot youtube kanalingizni orqaga reytingni tushirayotgan bo'lasiz keyin ertaga siz o'zigizni videoyingizni qo'yadigan bo'lsangiz youtube sizni videoingiz emas bo'lib qolsa undan pul topolmay qolasiz o'shaning uchun siz shu videoni o'chirib tashlab o'zingiz отдельно sizn o'zigiz mehnatingiz ketishi kerak unga bu birovni mehnatiga bu qurilgan narsa hech qachon hech kim undan non topmaganda shu kungacha o'shaning uchun o'zimiz video olib o'zimiz qo'yib undan mehnatimiz ketib o'zimizni mehnatimizga yarasha narsa olamiza unga bitta video yasayapsiz bir soat ichida montaj ishlarini qilib bo'lsangiz u videoingiz reydga chiqishi ehtimoli yigirma foiz bo'ladi agar siz shu videoni kunlab oylab montajiga qarab yaxshilab har bitta to'chkalarga qarab qilsangiz u video boshqa bo'ladi youtube ham jinni emas u bundoq qarab montaji zo'r emas ekan deydida odamlarga ko'rsatavermaydi tushunyapsizlarmi bu youtubeni ikkinchi qonuni videoga o'zimizning mehnatimiz ketishi kerak agar o'zimizni mehnatimiz ketmasa u video emas emasda oddiy birovdan chopib olgan narsamiz bo'lib qoladi bugunchalik ikkita qonunni aytib berdim agar shu videomizga 500 ta like yig'sa ikkinchi qismini ko'rsataman bu darsimni do'stlar kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin layk like, qoldirasizlar yoqqan bo'lsa videoga komentariyaga kem, ham o'zinglarni shaxsiy fikringlarni qoldirib ketinglar obuna bo'lish esdan chiqmasin hammaga omad yaxshi dam olinglar charchamanglar ishinglarga rirojh